Assalomu alaykum hammaga. Bugun savol-javob mavzusi. Sizlarni qiziqtirgan savollaringiz bor bo'lsa, shularga javob berishga harakat qilaman. Yoki bo'lmasam, biror bir mavzuni yoritilishini xohlasangiz, o'sha mavzuni ham yozishingiz mumkin. Shu mavzu yuzasidan ham suhbatlashishimiz mumkin. Sizga qaysi mavzular qiziq? Qanaqa ma'lumotlarni bilishni xohlaysiz? Bemalol savollaringiz bo'lsa, yozishingiz mumkin. Yaxshi ko'rgan insonimni unutish uchun nima qilay? Yaxshi ko'rgan insonni unutish uchun anglash kerak. Har bir inson bizning hayotimizga bekorga kirib kelmaydi va qachonki biz hayotimizda o'sha insonlarning darsi tugagan paytida bizning hayotimizdan chiqib ketadi. Buni anglashingiz kerak va maxsus uzilish praktikalari bor. Shularni ham bajarishingiz kerak bo'ladi. Hayotda eng qiyini bog'lanib qolish. Haqiqatan uzilish, unutish qiyin bo'ladi. Bu holatdan chiqib ketish uchun albatta ilm olish kerak. Hayotda hech kimga, hech narsaga bog'lanmasdan yashashni o'rganish kerak. Har bir inson bizning hayotimizda ustoz bo'lib kirib keladi. Va darsi tugaganida bizaga beradigan darsini berib bo'lganidan keyin o'sha inson bizning hayotimizdan chiqib ketadi. Siz o'zingizni hayotingizda davom etishingiz kerak. Ana o'shanda siz o'zingizni hayotingizdagi siz uchun yaratilgan insonni uchratasiz. Qachonki o'tmish bilan uzila olsangiz, xayrlasha olsangiz, buni anglab qo'yib yuborsangiz, qalban, aqlan qo'yib yuborganingizda bu holatdan uzila olasiz va xotirjamlikka kelasiz. Erimni rashk qilishni to'xtata olmayapman, faqat shubhadan. Rashk bu ayollarga xos his-tuyg'u, haqiqatan ham bu holatdan chiqish uchun ham ilm olish kerak. Siz tushunishingiz kerak. Eng avvalo o'zingizni o'rningizni. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Rashk bu nima? Rashk bu shunaqa narsaki, ya'ni boshqalardan ko'ra o'zingizni past sanash, ya'ni boshqalar mendan yaxshiroq, boshqalar mendan ko'ra chiroyliroq. Va hokazo tagida shunaqa ma'no turadi rashkni. Bu yerda siz samotsenka bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. O'zingizga bo'lgan ishonch va o'zingizga bo'lgan sevgi, mehr, e'tibor va hokazolar bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. Qachonki siz o'zingizga bo'lgan sevgini oshirganingizda, o'z ustingizda ishlaganingizda turmush o'rtog'ingizni hayotida siz asosiy o'rinda o'zingizni his qila olganingizda mana shu holatda siz rashkdan qutula olishingiz mumkin. Agarda siz o'zingizni ichki olamingizni, his tuyg'ularingizni o'zgartirmasangiz, unda bu holat davom etaveradi. Albatta siz o'z ustingizda ishlang. Alohida konsultatsiya olib ko'ring. Siz aynan nima shubhaga olib bordi? Qaysi vaziyatlar bu holatga kelishingizga sabab bo'lyapti? Bularni hammasini anglashingiz kerak. Bordi-yu haqiqatdan ham turmush o'rtog'ingizni hayotida boshqa shaxs bo'lgan taqdirda ham o'sha inson ham sizlarni hayotingizga bekorga kirib kelmagan. O'sha ayol ham sizga nimanidir o'rgatish uchun kirib kelgan bo'ladi. Buni anglash kerak. Buni tushunib, buni ustida ishlash kerak albatta. Mijozlar bilan ishlash jarayonida bunaqa vaziyatlar juda ham ko'p bo'lgan. Ayollar bilan ishlaganimda va o'sha ayollar bilan ishlaganimizda turmush o'rtoqlari bilan munosabatlari yaxshilangan. Va o'sha uchinchi shaxs, ya'ni boshqa ayol, begona ayollar ularni hayotidan chiqib ketgan. Juda ko'p bunaqa natijalar. Yoki bo'lmasam o'sha xotirjamlikka kelib, bor vaziyatni borligicha qabul qilib, turmush o'rtog'ini rashk qilmaydigan holatga kelgan
vaziyatlar ham bo'lgan. Sizga maslahatim albatta o'z ustingizda ishlang. Savollaringiz bo'yicha bilim va ilmlar oling. Sizni oldingizga borsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Toshkentda yashaydigan bo'lsangiz, telefon nomerimni yozib olsangiz bo'ladi. Telefonim nomeri direkt yozsangiz yozib beraman. Yoki bo'lmasam, o'sha reklamalarda bor. Hozir ham aytishim mumkin 90lik 935 1635. Bemalol kelishingiz mumkin. Individual konsultatsiya kouchinglarga yozilib, o'z ustingizda ishlashingiz mumkin. Hamma savollaringizga javob topasiz. Xudo xolasa. Ha, albatta harakat qilaman. Siz aytganingizni rahmat kattakon. Xo'p, salomat bo'ling. Nodirbek. Assalomu alaykum. Onlayn konsultatsiya qanday usulda o'tkaziladi? SMS, xabar orqalimi yoki jonli muloqot? Jonli muloqot orqali bo'ladi. Onlayn konsultatsiya telefon orqali suhbatlashamiz. Vaqti 1 soatdan 1,5 soatgacha bo'ladi. Har safar suhbatlashiladigan bo'lsa, vaqti belgilanadi. Agar coaching kursi olinadigan bo'lsa, haftada 2 yoki 3 marotabadan bo'ladi. Coaching kursini bo'lish tartibi o'zim quyidagicha. Coaching kursi 1 oyda 10 ta konsultatsiya bo'ladi. Haftada 2 yoki 3 marotabadan bo'ladi. Suhbatlashmagan kunlarimiz Telegram orqali ham savollar yuzasidan yozishib turishimiz mumkin. Va buni davomiyligi 1 oygacha davom etadi, ya'ni 1 oy davomida siz psixolog nazoratida bo'lasiz. O'sha 10 ta konsultatsiya 1 oygacha cho'ziladi va davomli bo'ladi. Agarda boshqa shahar, misol uchun Koreya, Turkiya yoki boshqa umuman shunaqa chet davlatda yashaydigan bo'lsangiz, unda Telegramdagi gudok orqali suhbatlashishimiz mumkin. Agar O'zbekistonda bo'ladigan bo'lsangiz, o'sha telefonda bo'ladi muloqot, konsultatsiya. Shu tartibda bo'ladi onlayn konsultatsiyalarimiz. Toshkentda yashaydigan bo'lsangiz, unda xohishga qarab uchrashuvli tarzda o'tkaziladi konsultatsiyalar. Narxlari haqida ham ma'lumot bera olasizmi? Narxlarini o'zingizga telefon qilsangiz, aytamiz. Yoki bo'lmasa direktga yozing. Narxlari har xil. Uchrashuvli va onlayn tarzdagi narxni farqi bor. Maqsadsiz hayotdan xafa siqilgan insonlarga qanday yordam berish mumkin? Ularga qanday motivatsiyalar, turtkilar bersa hayotda qiziqish uyg'onadi? Siz bu savolingiz bilan kimgadir motivatsiya berish haqida so'rayotgan bo'lsangiz kerak, to'g'ri tushungan bo'lsam. Siz ularni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin, yoki bo'lmasam o'z holiga qo'yish kerak bo'ladi unaqa insonlarni. Ya'ni ular o'zlari xohlashi kerak oyoqqa turishni. Maqsadi yo'q inson o'zi mana shunaqa tushkunlikka tushib, negativlarga berilib qolishi mumkin. Insonda maqsad bo'lganida, uni oldiga qo'ygan maqsadlari, qiladigan ishlari, rejalari bo'lganida, inson tushkunlikka tushib qolmaydi va har doim izlanishda bo'ladi. Siz bu insonga psixologga borishga maslahat berishingiz mumkin. Siz ilm darajangizni bilmayman. Misol uchun, qay darajada ilmlisiz, qay darajada siz ularga maslahat bera olasiz-da? Ularga maslahat berish uchun albatta siz o'zingizda ham ilm bo'lishi kerak. Motivatsiya bo'lishi kerak. Sizni gapingiz ta'sirli bo'lishi kerak. Agarda sizni gapingiz ta'sir qilmayotgan bo'lsa, ular tushkun holatdan chiqmayotgan bo'lsa, unda ularga psixolog yordam berishi mumkin.
Siz ularni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin, podershka berishingiz mumkin. Bu holat vaqtinchaligini tushuntirishingiz mumkin. Bu holatdan chiqib ketish uchun imkon va vaziyatlar va albatta bo'ladi. O'zi musibat, misol uchun muammo, mana shunaqa tushkunlikka tushadigan vaziyat va holatlar inson hayotida bekorga bo'lmaydi-da aslida. O'sha insonni o'sish, ulg'ayish payti kelgan bo'ladi. Biz insonlar bu vaziyatlarni to'g'ri anglamasdan ularga nom berib yuboramiz. Misol uchun bankrot yoki bo'lmasam boshqa ajrim, xiyonat va hokazo shunga o'xshash biz vaziyatlarga nom beramiz va bu vaziyatlarga nom berib, o'sha vaziyatni ichida qolib ketamiz. Qorilib o'sha vaziyat ichida qolib ketadi insonlar. Lekin bu vaziyat aslida o'sha inson uyg'onishi uchun, bu vaziyatni hal qilishi uchun berilayotgan bo'ladi. Shuning uchun siz o'sha aytayotgan insonga faqat podershka berishingiz mumkin, qo'llab-quvvatlashingiz mumkin va bu vaziyatdan chiqish uchun albatta oyoqqa turib, izlanib o'z ustida ishlashiga motivatsiya berishingiz mumkin. U inson albatta o'zi xohlashi kerak bu holatdan chiqib ketishni. O'shandagina bu holatdan chiqib keta oladi. Xohlamasa, anglamasa, vaziyatni to'g'ri anglamasa, unda bu vaziyat yana davom etishi mumkin. Meduza: Siqilmasam, o'zimni dunyoga yengil-yelpi qarayotgandek his qilaman. Bu qanaqa holat? Bu odatiy holat. Ya'ni insonni o'zi privichkasiga aylanib qolgan holat. Insonlar ikki xil bo'ladi. Bu haqida eshitganmisiz, yo'qmi? Misol uchun, jertva insonlar bor, g'olib insonlar bor. Jertva ya'ni qurbon insonlar bor. Bizaga insonlarga ko'proq qurbon programmasi, qurbon pozitsiyasi o'rgatilgan. Ertaklar orqali, kinolar orqali, seriallar orqali va hokazo e'tibor beradigan bo'lsangiz, har birida jabrlanuvchi bor va qiynovchi bor. Mana shu orqali biz o'sha ko'rgan kinolarimiz, ertaklarimiz, multfilmlarimiz orqali o'zimizga programmani shakllantirib olamiz. Va bundan keyin inson o'zi avtomatik tarzda shunaqa holatga tushishni boshlaydi. Chunki bizani o'qigan, ko'rgan har bir ma'lumotimiz bizani ong ostimizga joylashadi. Va biz mana shu o'rgangan hayotimiz davomidagi o'rgangan, ko'rgan narsalarimiz orqali o'zimiz anglamagan holda o'sha holatlarga programmalashtirilgan holatda yashashni boshlaymiz. Siz bu narsani ongli ravishda anglab olishingiz kerak va jertva qurbon programmasidan chiqishingiz kerak. G'olib inson holatiga o'tishingiz kerak. G'olib inson holatida uni hayotida qiynovchi teranlar bo'lmaydi. Chunki u g'olib inson hisoblanadi. G'olib insonni har doim qiladigan ishi, rejasi bo'ladi. G'olib inson vaziyatlarga, muammolarga boshqacha nazarda qaraydi. Muammolarga muammo deb qaramaydi. Ularni yechishi kerak bo'lgan masala deb qaraydi. Shuning uchun siz o'zingizga pozitivni holatda bo'lishga harakat qiling va bu nazaringizni o'zgartiring. Ya'ni siz optimist bo'lsangiz, hayotda quvnoq, yaxshi yashasangiz, ya'ni yengil-yelpi yashash degan fikringiz va nazaringizni o'zgartiring. Ongli ravishda yashashga harakat qiling. Jertva programmasidan chiqib, g'olib inson programmasida yashashni o'rganing. Tajribayev Dana: Assalomu alaykum aziz ustozim, hammangizga assalomu alaykum. Va alaykum assalom Dana, yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Bormisiz? Ishlaringiz qanaqa?
Dildora, insonning tashqi ko'rinishi qanchalik muhim? Qiz bolalar. Tashqi muhitga ham qarash kerak. Tashqi muhit ham muhim albatta. Biz o'tgan safar, o'tgan haftada shaxsiy rivojlanish haqida suhbatlashdik. İnsan 3 xil qismda rivojlanishi kerak, ya'ni shaxsiy rivojlanishga bo'lingan qismlari haqida gaplashdik. Bu biologik rivoj, keyin ruhiy rivoj, jamiyatdagi rivoj. Osha biologik rivojga insonning ko'rinishi, salomatligi, tashqi qiyofasi, kiyinishi, bu hammasi biologik rivojga kiradi. Ruhiy rivojga esa, misol uchun, dunyoviy, diniy bilimlar, psixologik bilimlar kiradi, jamiyatdagi rivojga, hayotdagi, jamiyatdagi o'rni, insonning karyerasi, kasbi va hokazolar. Shu sababli tashqi ko'rinishga ham ahamiyatli bo'lish kerak, albatta. Qiz bolalar bo'lsa, temboli yoshlikdan har taraflama o'ziga qaragan, pokiza, salomatligiga qaragan bo'lib tarbiyalanib ulg'ayadigan bo'lsa, bu juda yaxshi. Bularni bir-biridan afzal tomoni yo'q. Bular tenglikdagi narsa hisoblanadi-da. Bu bittasi rivojlanib, bittasi rivojlanmasa degan tushuncha bu baribir o'sha rivojlanmagan tomonga olib boradi vaziyat va holatlarda. Shu sababli bu hozir sanab o'tgan shaxsiy rivojga kerak bo'lgan rivojlanib uchalasini teng olib borishga harakat qilish kerak. Bolalarga ham, qizlarga ham ruhiy rivoj ham kerak. Hozir yoshlikdan kerak. Va o'zini kelajagiga kerakli bo'lgan maqsadlar, jamiyatda o'z o'rnini topishga kerakli ma'lumotlar ham kerak. Bular hammasi kerakli ma'lumotlar hisoblanadi. Psixolog 95. Oilada kelin qaynana kuyov bilan kelishmay qolishsa, umuman yuz ko'rmas darajada gap-so'zlar bo'lsa, kelin yana oilani davom ettirishni xohlasa, kelin qanday yo'l tutish lozim? Savolingiz uchun rahmat, tushunarli savolingiz. Bunaqa vaziyatda individualni coaching olish kerak, kelin. Bu vaziyatlar nimaga bo'layotganini anglash kerak. Agar kelinni o'sha uyda yashashi kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha qaynana turmush o'rtog'i bilan hayotidagi darslari tugamagan bo'lsa, qanaqa vaziyat bo'lgan bo'lishdan qat'iy nazar yuz ko'rmas bo'lgan mu vaziyatlar, boshqa holatlar bo'lganmi, nima bo'lishdan qat'iy nazar yana vaziyat yaxshilanishi mumkin. Qachonki kelin o'z ustida ishlaganida. Bordi-yu darsi tugagan bo'lsa, o'sha insonlar bilan bir-biriga beradigan darslar tugagan bo'lsa, mana shunaqa vaziyatlar bo'ladi-da, oilada ajrim holatiga ham kelishi mumkin. Har ikkala holatda ham tushunish kerakki, bu yaxshilikka bo'layotganini. Demak, o'sha kelinning hayoti o'zgaradigan payt kelgandir. Bordi-yu ajrim bo'ladigan bo'lsa-da, balkim uni hayotida boshqa inson uchrashi mumkin-da, uni tushunadigan yoki uni qadrlaydiganda hamma narsa bo'lishi mumkin hayotda. Bu vaziyatda kelin anglashi kerak. Nima sababdan shunaqa bo'lyapti? Nima sababdan qaynana bilan kelisha olmayapti? Nima sababdan turmush o'rtog'i bilan kelisha olmayapti-da? Bizani hayotimizda bo'ladigan vaziyatlar o'zi bu vaziyatlar aslida bu meva hisoblanadi. Bu vaziyatlarni ildizi bo'ladi. Uni ildizi borib taqaladi o'zini oilasida olgan tarbiyasi, bolalikdagi programmalar bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin.
qachonki inson o'z ustida ishlaganida, mana shu programmalarini ishlab, o'zini bloklarini yechganida, ana shu holatda o'zi vaziyatlar yumshab, oiladagi munosabatlar yana yaxshilanishi mumkin. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Lekin harakatsiz o'tiriladigan bo'lsa, muammo o'z-o'zidan hal bo'lmaydi. Albatta harakat qilish kerak. Bu yerda individual coaching обязательно shart. Bu vaziyatdan chiqish uchun. Agarda atrofdagilarni ayblab, qaynanani ayblab, turmush o'rtog'ini ayblab, vaziyatlarni to'g'ri anglay olmasa, vaziyat battar chigallashaverishi mumkin. Vaziyatlar insonning hayotida hech biri tasodifan bo'lmaydi. İnsonning o'sishi, ruhan rivojlanishi uchun bo'layotgan bo'ladi. Savolga javob ola oldingizmi? Psixolog 95. Ha, rahmat. Meduza yozibdilar. Man masalan Dildora yozyaptilar. Man masalan o'zimga qarab chiroyli yurishni istayman, ammo atrofdagilar diniy jihatdan to'g'ri kelmaydi deyishyapti. Ja unchalik ochiq kiymayman, ammo shunday bo'lsa ham ular qoralayapti. Dildora, siz atrofdagilarni fikriga bog'lanmaslikdan yashashni o'rganing. Endi atrofdagilar deganda kimni nazarda tutyapsiz? Bu sizni oilangizmi yoki do'stlaringizmidi? Bu yerda agarda shunaqa kelishmovchiliklar bo'ladigan bo'lsa, albatta suhbatlashib olish kerak. Misol uchun, agar sizni ota-onangiz qarshilik qilayotgan bo'lsa-da, yoki bo'lmasam bu dugonalaringiz bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, unda siz o'zingizni kiyinish borasida, o'zingizga qarash borasidagi o'zingizning shaxsiy fikrlaringiz bo'lishi kerak. Bu yerda hozir siz umumiy tarzda yozgansiz bu narsani. Ertaga qanday javob berasan deb panikaga solyapti. O'shanda qanday javob bersam bo'ladi? Asosiysi ko'ngil toza bo'ladi-ku. Allohga shukronalik keltirib yashayman. Maslahat bering iltimos. Dildora, men maslahat bermayman. Har bir inson o'zini hayotiga o'zi mas'ul, o'zi javobgar. Psixolog maslahat bermaydi. Psixolog yo'nalish ko'rsatadi. O'sha yo'nalishdan ikkita yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, shu ikkita yo'nalishdan birini har kim o'zi ongli ravishda tanlashi kerak bo'ladi. Shuning uchun ham siz o'zingizni hayotingizni javobgarligini o'zingizga olishingiz kerak bo'ladi. Va o'zingiz bu vaziyatni o'zingiz hal qilishingiz kerak. Uydagilar bilan o'zingiz yaxshilab gaplashib olishingiz kerak bo'ladi. Bu gaplashib, suhbatlashib, ota-ona bilan qalban yaqinlashib hal qilinadigan vaziyat hisoblanadi. Shu sababli men sizga bundoq kiyining yoki bo'lmasa bunaqa kiymang, bunaqa yurishingiz to'g'ri, bu noto'g'ri deb sizga maslahat bermayman. Siz o'zingiz ikkala variantni ham tasavvur qilib ko'rishingiz kerak, bu variantlarni o'zingiz anglashingiz kerak, javobgarlikni ham o'zingizga olgan holatda bir qarorga kelishingiz kerak bo'ladi. O'zimga nisbatan ishonch juda ham nima qilsam bo'ladi? Juda ham past demoqchi bo'lgandirsiz-da, Meduza? Shunaqa demoqchimisiz? O'zimga nisbatan ishonch. Ishonch ustida ishlash kerak. Qaysi vaziyatlarda, qaysi holatlarda sizda ishonch past bo'ladi? Ishonch o'z-o'zidan past bo'lib qolmaydi insonlarda. Ishonch inson misol uchun
qaysidir bir ishi o'xshamagan paytida biror bir bajaradigan ishlari o'zi xohlagandek bo'lmasa-da shunaqa holatlarda ishonchsizlik uyg'onishi mumkin. Lekin bu degani siz to'xtashingiz kerak degani emas. İşonch har doim hammada bo'ladi. Bolalikdan hamma kachistvalar insonga berilgan bo'ladi. İşonch ham, sevgi ham, mehr ham, saxiylik ham, hamma kachistvalar bolaligimizdan bizda bor bo'ladi. Keyin vaziyatlar, hayotiy tajribalar orqali bu ishonchsizliklar uyg'onishi boshlaydi. Siz o'zingizdagi ishonchni uyg'otishingiz uchun albatta o'sha qo'rquvingizni yengishingiz kerak. Qaysi holatda, qaysi vaziyatda sizda ishonchsizlik bo'layotgan bo'lsa, aynan o'sha vaziyatda sizda uyg'onib turgan qo'rquvlarni bajarib ko'rishingiz kerak bo'ladi. Shu orqali siz yana ishonchni o'zingizda uyg'ota olasiz. Keyin o'zingizni yutuq va natijalaringizni eslang. Qanchalik yutuq va natijalarga ham erishgansiz shu paytgacha. Necha yoshga kirgan bo'lishingizdan qat'iy nazar, hozirgi kunda sizni erishgan yutuqlaringiz, o'sha yutuqlarga erishgan paytdagi ishonchingiz, bular hammasi bor ong ostida. Va siz bularni eslasangiz, bularni his qilishni boshlasangiz, bu ishonch yana uyg'onishi boshlaydi. Sizni ishonchsizlikka keltirib turgan qo'rquvlaringizni anglang va o'sha qo'rquvlarga tik qarab, ularga qarshi chiqishga harakat qiling. Ana o'sha orqali siz ishonchni o'zingizda shakllantira olasiz. Siz oldingi tajribalar orqali bugungi kunda to'xtashingiz mumkin emas. Savolingizga javob ola oldingizmi? Meduza. Assalomu alaykum, Bonu Malika. Va alaykum assalom. Meduza. Odamlar orasida fikrimni bildira olmayman. Bildirsangiz nima bo'ladi? Meduza. Odamlar orasida fikringizni bildirsangiz nima yomon bo'ladi? Nima uchun bildira olmaysiz odamlar orasida fikringizni? Sizga shunaqa savol. Juda ham qiynalaman fikrimni aytishga. Mayli, nima bo'ladi aytsangiz? Nima bo'ladi? Tasavvur qilib ko'ring, fikringizni aytdingiz odamlar orasida. Nima yomon bo'lishi mumkin? His qilib ko'ring va yozing. Nima yomon bo'lishi mumkin? Uyalaman, yuragim dukullab ketadi. Nimaga uyalasiz? Mana shu uyalishni olib tashlashingiz kerak. Odamlar nima deb o'ylaydini olib tashlashingiz kerak va fikringizni bayon qilishni boshlashingiz kerak. Boya aytib o'tdim. Qo'rquvingizni olib tashlaganingizda sizda borgan sari ishonch uyg'onadi. O'zingizni erkin qo'yishingiz kerak. Meduza. Harakat qiling, bemalol odamlar orasida fikringizni bayon qilishga. Odamlarni nima deb o'ylashi sizni qiziqtirmasligi kerak. Siz o'z fikringizda bo'lishingiz kerak. O'zingizga bo'lgan ishonchni oshirishingiz kerak. Buni praktika deb o'zingizga amalda bajarishingiz kerak. Amalda bajarmasangiz, mana shu qo'rquvlaringiz bilan o'tiradigan bo'lsangiz, unda siz o'zingizni kashf qila olmaysiz. Siz o'zingizni namoyon qila olmaysiz. Bobajonova, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meduza. Javob ola oldingizmi?
Mana shu men sizga bergan savolga o'zingizni ichki holatingizdan javob izlab anglashga harakat qiling. Nima yomon bo'lishi mumkin? Odamlar orasida gapirsam degan savolga javoblarni toping. Opa, ukam xayol suradigan bo'lib qolgan, har xil gaplar gapiradi, jinnilarga o'xshab. Ukangizni psixoterapevtga ko'rsatib ko'ring. Men psixologman. Savolim bor edi. Bobajon va yozyaptilar. Hamma narsadan juda ham charchaganman. Kasbimni yaxshi ko'raman, lekin hozir ishlash ham, do'stlardan ham qochgim keladi. Nima maslahat berasiz? Dam olishingiz kerak. Dam oling. Nima qilgingiz kelyapti? O'zingizga savol bering. Nima qilgingiz kelyapti? Nima qilish xohlayman deb o'ylab ko'ring. Va o'zingizga dam bering. Yolg'iz qolishga harakat qiling, toqqa chiqing, sanatoriyalarga boring. O'zingizga dam bering. Ana o'shanda yana qaytadan energiya yig'ib olasiz va qaytadan ishlashga sizda yana kuch topiladi. Atrofdagilar bilan munosabat yana yaxshilanadi. Inson yolg'iz qolib dam olishi ham kerak. Bu normal holat. Sizdagi holat normal holat. Siz dam oladigan paytingiz kelibdi. O'shaning uchun dam bering o'zingizga. Mani savolim javobsiz qoldi. Dana, savolingizni o'qimabman. Yana bir jo'natib yuborasmi? Tepada qolib ketdi shekilli savolingiz. Hamma narsadan jahlim chiqaveradi. Doim asabiy holatda yuraman. Meduza, bu energiyangiz pastligidan. Energiya pas, o'zingiz vibratsiyalaringizni ko'tarishga harakat qiling. Vaziyatlarni, insonlarni borligicha qabul qilishga harakat qiling. Siz jahl qilganingiz bilan, atrofdagilar bilan kurashganingiz bilan vaziyat va insonlar o'zgarib qolmaydi. Siz atrofdagi vaziyat va insonlarni o'zgartira olmaysiz. Faqatgina o'zingizni o'zgartira olishingiz mumkin. Har bir insonni borligicha qabul qiling. Har bir vaziyatni bo'lish kerakligini tan oling va shu sababli bo'lganligini tan oling. Ana o'shanda xotirjamlikka kelasiz. Agarda siz ichkarida kurashaveradigan bo'lsangiz, insonlar bilan, vaziyatlar bilan, bunda siz xotirjamlikka kela olmaysiz. Bu asabiylashish davom etaveradi. Meduza, savolingizga javob ola oldingizmi? Mana 6 yoshli bolam bor. Musulmonka yozyaptilar. Mana 6 yoshli bolam bor. Uni shu yoshgacha qiz bola deb yuruvdik. Qiz boladek kiyintirib tarbiyaladik. Tibbiy ko'rikdan o'tdik. Genetikasi o'g'il bola bo'lib chiqdi. Uni endi operatsiya qilishadi. Bobojon va rahmat katta, salomat bo'ling. O'g'il bolalik organlarini chiqarishadi. Unga psixologik qanday yordam qilishimiz kerak? Musulmonka, bunaqa vaziyat bilan ishlab ko'rmaganman. To'g'risi, ishlab ko'rmagan vaziyatimda ishlab ko'rmaganman deyman. Bolalar psixologi bilan maslahatlashib ko'ring. Bolalar psixologi ham bo'ladi. Men ko'proq kattalar bilan ishlayman va onalar bilan ishlayman. Bu vaziyatda qanday munosabatda bo'lish kerakligini ulardan so'rasangiz, ular sizga yana ham yaxshilab tushuntirib yordam berishi mumkin. Albatta, mehr berasiz, farzandingizni borlikcha qabul qilasiz. Bu vaziyat ham bekorga bo'lmagan, nimanidir tushunish va anglash kerak. Sizni savolingizga javobim shu.
bu vaziyat bilan ishlamaganman to'g'risi. Qanday energiya olsam bo'ladi? Nima uchun past? İnsan asabiylashganda energiyasi pasayib ketadi, vibratsiyasi pasayib ketadi. Xotirjamlikka kelganida, vaziyatlarni to'g'ri anglaganida, ana o'shanda energiya holatida yurishi mumkin. O'z ustingizda ishlashingiz kerak, bilim olishingiz kerak. Sanab o'tganimdek, bo'ya vaziyatlarni qabul qilishni o'rganing. Ana o'shanda siz vibratsiyangiz ko'tariladi. Aytuluva dugonam mendan xafa bilan gaplashgisi kelmaydi. Demak, dugonangiz oldida siz o'zingizni aybdor his qilyapsiz. Qanaqadir bir vaziyat bo'lgan va o'sha dugonangiz oldida o'zingizni ayblayapsiz. Nima bo'ldi? Qanaqa vaziyat bo'ldi? Ular sizdan xafa. Va xafa bo'lishga ruxsat bering dugonangizni. Ikkinchidan, agarda munosabat yaxshilanishi kerak bo'lsa, munosabat yaxshilanadi. O'zingiz ham his qilib ko'ring. O'zingiz ham u dugonangizdan xafamisiz? U dugonangiz bilan munosabatingiz o'zi oldindan qanaqa edi? Qay darajada u dugonangizni siz yaxshi ko'rasiz? Mana shuni ham anglab ko'rishingiz kerak. İnsonlarga yopishmasdan yashash o'rganing. Babajonova yozyaptilar. Qanday qilib samooenkani oshirish kerak? O'z ustimda ishlayman, faqat fikrlashim uzog'i bir oyga yetadi. Yana avvalgi holatga qaytib qolaman. Bu ham normal holat. Babajonova. Bir ishlagingiz degani bu bo'ldi, sizni bir umrga yetadi bu bilim degani emas. Qanaqadir vaziyatlar bo'ladida yana siz oldingi holatga tushishingiz mumkin. Siz anglashingiz kerak va bu holatga norma deb qarab turib, yana bu holatdan chiqib ketish uchun harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Samooenka bo'yicha qanaqa ishlagansiz? Individual coaching olganmisiz yoki bo'lmasam seminar treninglarda qatnashdingizmi-da? Shuni siz anglab oling. Lekin bu aslida normal holat deb qarasangiz, bundan tez chiqib ketasiz. Nimaga shu vaziyat bo'layotganini anglashingiz kerak. Azizlar, anglashda juda yechim ko'pda, anglashda. Anglab olish kerak. Vaziyatlarni to'g'ri anglashni o'rgansangiz, bu vaziyatga, ya'ni har safar shunaqa tushkunlikka tushadigan holatga yoki bo'lmasam nimanidir qabul qila olmaslik, abidaga kirib qolish, bunaqa holatlar bo'lmaydi sizda. Vaziyatlarni to'g'ri anglashni o'rganishingiz kerakda. Baza olgan bo'lishingiz mumkin, lekin hali siz vaziyatlarni to'liq anglab yetmayotgan bo'lishingiz mumkinda. Shuning uchun yana o'z ustingizda ishlang. Agarda siz faqat seminar treninglarda qatnashgan bo'lsangiz, unda individual coaching oling. Individual coachingda unda chuqur ishlanadi. Bloglar bilan ishlanadi. Ong ostidagi programmalar o'zgartiriladi. Mana shunda chuqur ishda natija ham boshqacha bo'ladi. Musulmonka yozyaptilar. O'zi juda ham xursand o'g'il bola bo'lganidan, shunchaki bolani kelajagi uchun qayg'uryapman. Ma'lumot uchun rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Man xafa, lekin kechirdim. No, uni gaplashgisi kelmaydi. Bu masalada lichkangizga yozsam maylimi? Ha, mayli, bemalol yozishingiz mumkin. Chunki siz ham xafasiz, ular ham xafa, ikkalangiz ham xafasiz bir-biringizdan. Bolalarim meni umuman hurmat qilmaydigandek ko'rinaveradi. Menga nega unaqa? Sizga savol. Siz o'zingizni qay darajada hurmat qilasiz? Qanchalik darajada o'zingizni yaxshi ko'rasiz? Oilada, hayotda o'rningiz qanaqa? Demak, farzandlar ham onani hurmat qilmayotgan bo'lsa, bu to'chni ona ham o'zini hurmat qilmayotgani. Ona ham o'zini qadrlamayotgani. Shu sababli
o'zingizni qadrlashni, o'zingizni sevishni o'rganing. O'zingizni oiladagi o'rningizni biling va farzandlarni ham o'z o'rnida qo'yishingiz kerak bo'ladi. Xorazmlikmisiz? Ha, xorazmlikman. Toshkentda yashayman. Ishxona ham Toshkentda. Meduza. Savolingizga javob ola oldingizmi? Farzand tarbiyasi haqida o'qib o'rganishingiz kerak. Mani YouTube kanalimda farzand tarbiyasidagi mavzular, farzand tarbiyasiga taalluqli savol-javoblar juda ko'p. O'sha YouTube'dagi videolarni bir ko'rib chiqing. Ma'lumot yig'ing. Qabulingizga qanday yozilsa bo'ladi? Qabulimga yozilish uchun mana shu Instagram direktga yozishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam telefon qiling. Telefon nomerimni hozir yozib yuboraman. Yozib olsangiz bo'ladi yoki aytaman. 90lik 935 16 35. Umuman dam ololmayman. Kechasi ham kunduzi ham xayollar tinch qo'ymaydi. Yana Meduza yozyaptilar. Meduza, sizga konsultatsiya kerak. Ishlaringizda omad va muvaffaqiyatlar tilayman. Donaxon, rahmat. Salomat bo'ling. Kechasi ham kunduzi ham xayollaringiz tinchlik bermayotgan bo'lsa, sizda o'y fikrlarini ko'pligidan. O'y fikrlaringiz juda ko'p. Meduza, negativ o'y fikrlar ko'p. O'shaning uchun sizni energiyangiz ham past, atrofdagilarga ham jahl qilasiz. Mana shu negativlardan xalos bo'lish kerak. Aslida ko'p berilgan savollar meni bergim kelgan savollarga o'xshaydi. Donaxon yozyaptilar. Ha, o'zi shunaqa bo'ladi. Berilgan savollar boshqa eshitib turgan ishtirokchilarga ham tegishli bo'ladi. Tasodif bo'lmaydi. Meduzaxon, siz o'zingizni oldingizga katta-katta maqsadlarni qo'ying, o'z ustingizda ishlang. Negativ o'y-xayollardan xalos bo'lishga harakat qiling va diqqatingizni o'zingizga kerakli bo'lgan narsalarga qarating. Sizni hozirgi savollaringizdan his qilishimcha sizga albatta individual konsultatsiya kerakda, chunki siz ishxonada insonlar bilan munosabatda, keyin oilada, farzandlar bilan munosabatda har taraflama o'z ustingizda ishlashingiz kerak. Siz har xil savollar berdingiz va sizni bergan o'sha savollaringizdan kelib chiqib sizga hozir shu gaplarni aytayapman. Iyun oyidan xudo xolasa coaching kurslar uchun o'rinlar ochiladi. Xohlovchilar bemalol yozilishingiz mumkin coaching kurslariga. Individualni bo'ladi coaching kurslar, onlayn va offlayn tarzda. Sizni qiziqtirgan shaxsiy rivojlanishga taalluqli savollaringiz hammasi bilan ishlanadi bu kursimizda. Azizlarim, shu bilan bu bugungi efirimizni yakunlaymiz. Ishtirokingiz uchun sizlarga rahmat. Savollaringiz yo'q bo'lsa, yana keyingi efirlarda uchrashguncha. Bordi sizda keyingi efirlarga yoritilishni xohlagan mavzularingiz bo'lsa, takliflaringiz bo'lsa, bemalol yozishingiz mumkin. Direktga yoki kommentariylarga shu mavzular yuzasidan suhbatlashishimiz mumkin. Xudo xohlasa, keyingi uchrashuvlarda.
Xayr, salomat bo'linglar.